Yelkalaringizni ortga tashlang. Xotirjam bo'ling. Yaxshilab joylashib oling. Ko'zlaringizni yuming. Ularni ochmang, toki o'zim aytmagunimcha. Asta-sekin nafas olamiz. Nafasni ushlab turamiz. Uni chiqaramiz. Nafas oling. Ushlab turing. Nafasni chiqaring. Va yana nafas oling. Ushlang. Nafasni chiqaring. Chuqurroq nafas oling. Nafasni uzoqroq ushlab turamiz. Nafasni chiqaring. Tanangizga murojaat qiling. Mening aziz tanam. Menga aytchi, iltimos. Xafalik hissi tanamning qayerida joylashgan? Tanangiz sizga qaysidir nuqtani ko'rsatadi? Yoki bo'lmasam, tanangizning qaysidir joyida boshqacha energiyani his etasiz? Bu obrazni tanangizdan olib chiqing va uni bo'shliqda ko'z oldingizga olib keling. U havoda muallaq turibdi. E'tiboringizni bu obraz qanday holatda ekanligiga qarating. U qanday hajmda? Qanday formada? Qaysi rangda? U yumshoq yoki qattiq yoki cho'ziluvchan? Bu obrazni eslab qoling. Endi unga gapiring. Men seni ko'ryapman. Men seni eshityapman. Men seni his etyapman. Men seni ko'ryapman. Men seni eshityapman. Men seni his qilyapman. E'tibor bering, obraz o'zgardimi? Unga ayting. Iltimos, meni kechir. Afsusdaman. Uzoq vaqt senga e'tibor bermadim. Seni yaxshi ko'raman. Men uchun qilgan barcha narsangdan minnatdorman. Obraz qanday o'zgaryapti? Yana bir marta unga murojaat qiling. Meni kechir, iltimos. Uzoq vaqt senga e'tibor qila olmaganimdan afsusdaman. Seni yaxshi ko'raman. Men uchun nimaki qilgan bo'lsang, barchasi uchun rahmat. Minnatdorman.
Endi obraz qanday o'zgaryapti? Va yana bir marta murojaat qiling. Meni kechir iltimos. Uzoq vaqt senga e'tibor qila olmaganimdan afsusdaman. Seni yaxshi ko'raman. Men uchun nimaiki qilgan bo'lsang, barchasi uchun rahmat aytaman. Minnatdorman. Endi obraz qanday holatga keldi? Uni yodingizda saqlab qoling. Mening hayotimga qanday xabar olib kelgansan? Bu obraz nima deb javob beryapti? Undan so'rang. Men bu xabarni hayotga tatbiq qilishim uchun birinchi bo'lib qanday qadam tashlashim kerak? Obraz nima deb javob berayotganini eslab qoling. Bu xabarni hayotga tatbiq qilishim uchun ikkinchi qadamni qanday tashlashim kerak? Undan so'rang. Sen tanamda manba bo'lib qolishni istaysanmi? Yoki butunlay ketmoqchimisan? Agar u obraz ketmoqchi bo'lsa, oppoq nur uni olib ketayotganligini tasavvur qiling. Unga minnatdorlik bilan obrazni asta qo'yib yuboring. Agar obraz tanangizda manba bo'lib qolishni istasa, undan so'rang. Mening tanamning qaysi qismiga joylashishni istaysan? Endi uni qo'lingizga oling va tanangizning u ko'rsatgan joyiga joylang. Endi sizning zo'r manbangiz bor. Unga minnatdorchilik bildiring. Uning borligi uchun tanangizda sizga foyda keltiradigan manbay bo'lib qolayotganligi uchun rahmat ayting. Minnatdorchilik hissi bilan qalbingizni to'ldiring. Tanangiz, ruhingizni to'ldiring. Chuqur nafas oling. Va yorug'lik to'lqinini o'zingizdan har tomonga chiqaring. 1 2 3 Nafas oling. Nafas chiqaring. Yorug'lik to'lqini o'zingizga, tanangizga qaytib kelmoqda. 1 Bu muhabbat to'lqinini yuragingizga joylang. 2 3 Va yana bir bor nafas olamiz. Yorug'lik nuri sizdan har tomonga yoyilmoqda. 1 2 3
nafas oling. Nafas chiqaring. Yorug'lik nuri o'zingizga qaytib kelmoqda. Va uni yuragingiz bilan his eting. 1 2 3 Sekin asta ko'zlarimizni ochamiz.